nega shu kunlarda shu masala paydo bo'ldi? Mana bu masalani o'tirib agar tahlil qiladigan bo'lsa, ha masala shu bugun u ham bugun shu korrupsiyaga qarshi kurash. Kurash bo'lgandan keyin mana birinchi masala shaffof oyna tizimi, tender tizimi. Shu masala ko'pchilikka yoqmayapti. Masala shu. Endi agar bu yoqmayotgan bo'lsa, biz u bugun bu narsani bekor qilamiz. Albatta buni biz oxirga yetkazishimiz kerak, chunki biz oxirgacha tenderlarda shaffoflikni ta'minlashimiz shart. Chunki bu yerda ham shu kungacha o'sha tenderlarni aylanib o'tgan odamlar bor. O'sha bugun korrupsiya o'limidan o'sha o'ziga bugun belgilagan tashkilotlar bor. Ularga albatta yoqmaydi. Bu narsalarni o'tirib tahlil qilamiz. Tahlil bo'yicha qatta nima bo'ldi? Nimaga bu shamol esotganini ham hammasini albatta bilaman. İkinci mesele, oxirgi paytda mana obyektimizda endi qurilish nazorati ishlayapti, yaxshi ishlayapti. Shu o'tuvchi obyektlarni bu yil tekshirib chiqdik. Shu o'tuvchi obyektlarning sifati pastligi, o'z muddatida bajarilmayotganligi buni o'tirib ko'radigan bo'lsa, hamma tashkilotlar bugun men to'rs etganda ular qanaqa yutib chiqqanini ham men masalan tushunganim yo'q. Bu yerda mana mashhur bu to'g'ridan-to'g'ri korrupsiya. Albatta bu odamlarga bugun bizni shaffof oyna orqali bugun haligi xolisona tender chiqarishi hech kim aralasha olmasligi masala yoqmaydi. Yoqmaydi. Mana mashhur to'g'risi gapirishimiz kerak. Men bugun familiyasini aytishim anaqasi yo'q, lekin ko'rdim mana oxirgi obyektlarda. Albatta bu mana kecha prezident kecha eshitgan bo'lsangiz, mana o'sha bizani tizimimizdagi bugun korrupsiyaga qarshi bugun mana Andijonni gapirdilar. Korrupsiyaga qarshi bugun juda qattiq jang qilamiz dedi. Mana eshitgan bo'lsangiz shu. Keyingi masala mana o'sha noqonuniy qurilishlar bo'yicha noqonuniy qurilish bo'yicha jang ketyapti. Jang. Albatta yoqmaydi. Yoqmaydi. Bu mana oxirgi paytlarda ham bugun sizlarga o'xshagan odamlarning ham orasida bugun menga murojaat qilib chiqayotgan odamlar bor. Ikkitasi murojaat qildi oxirgi mana shu 2 oyda. Вот, маша уларни уларга ўша бугун тешли бўлган масалада кимдир бугун ноқонуний қурилишлар қўятган тўғрисида. Албат қурилиш вазирлигининг иши бу масалага биз бугун реаксия қилиб, ўшалар бўйича ишлашимиз керак. Албатта уларга ёқмайди. Албатта ёқмайди. Шунинг учун бу масалада бугунги мана лоп этиб бу масаланы чиқиши, мана бугун кунда мен ҳаммасини ўтириб таҳлил қилиб чиқдим, 3та масала. Биринчиси ўша шаффоф ойна тизимини бугун ишга тушганлиги. Shuning uchun savol ko'tarilyapti, nega 12-chi stress deb. Men aytaman, 12-chi stress u daxlsiz, chunki 51% davlat ulushi bor. Unga men masalan ta'sir o'tkazaman, menga undan issiq emas, sovuq emas. Ikkinchisi o'sha bugungi biz obyektlarni tahlil qilganimizda ko'tardik, ko'targanimizda chiqyapti tashkilot. Bugun davlat muassasalarini bugun tenderni yutgan ko'ryapmiz. Sifat nihoyatda past. Borib ikki marta borgan bo'lsam, bitta rahbarini bir ko'rsatib berish uchun ishlayotgan. Shunda masalan 19 million dollar 19 ming milliardli obyekt yutganda rahbari yo'q. Kasal ekan, unaqa ekan, bunaqa hammasi. Borib ko'rsanglar sharmanda sharishda. Hammasining orqasida odam bor. Prezident shu to'g'risida gapiryapti. Bu korrupsiya. Mana mana shundan kurashishimiz kerak. Ular ham biz bilan menga ham qarshi kurashadi, qurilish vazirligiga ham qarshi kurashadi, chunki ular ham o'zini bugun o'sha manfaatini bugun himoya qilyapti. Masala shu. Uchinchi masala men aytganim, shu bugungi noqonuniy qurilmalar bugun albatta endi bu o'z paytida biz liberal bo'lib hammasiga ruxsat berganimiz, odamlar hali ham o'rganib qolgan. Albatta kimdir bugun noqonuniy qurilma qilayotgan bo'lsa, u oddiy odam qilmaydi. Oddiy odam qilmaydi. Uni qiladigan odamni orqasida bugun o'ziga yarasha bugun kuchi bor, shuning uchun shu kuchiga ishonib qiladi. Bu ham korrupsiya. Bunga ham qarshi kurashishimiz kerak. Biz endi bugun kurashayotgan bo'lsa, ular ham bizga qarshi kurashyapti. Masala shu. Oxirgacha kurashamiz. Mana mana shunaqa yurishda bo'ladigan bo'lsa, biz sekin masala shuki, shaffof oyna tizimi bor. Bu shaffof oyna tizimini hamma qurilish tashkilotlari bugun o'sha ro'yxatdan o'tgan, monitoring olib boriladi. Bugun kim endi chap oyog'ini ko'proq bosadigan bo'lsa, albatta unga minus bo'ladi. Ertaga agar mana shunaqa jang bo'ladigan bo'lsa, jang bo'ladigan bo'lsa, biz ham oxirgacha olib boramiz masalan. Chunki bizning qo'limizda bugun kuchimiz bor, instrumentimiz bor. Ertaga mana shu tashkilot, shu tashkilotda bugun biz ro'yxat bo'yicha ko'rsatamiz.
Bu tashkilotning orqasida kim yuribdi deb bizni mana e'lon bersa, hech qanaqa masalasi orqasida, orqasida turgan odami bugun kim, bugun o'sha odamni hali aytadi-ku krishovat qilayotgan. Chiqadi masalasi. Oxirigacha kurashamiz. Boshqa iloji yo'q. Bugun menga qarshi kurash nima qilish kerak endi? Men ham kurashaman. Kurashmasdan bizni kurashayotgan uchun shuna qarama-qarshilik bo'ldi. Kurashmaganimizda, yaxshi bo'lganimizda bu masala bo'lmasdi.